Assalomu alaykum obunachilarimiz. Bu safargi darvozamizni biz Haqlobodga olib kelib o'rnatdik. Faqatgina blogerimiz mazalari qochib qolgan. O'zim keldim. Eng qizig'i syomka qilish uchun esa oladigan odamim yo'q. Shuning uchun o'zim ko'rinish bermasdan ko'rsatishga harakat qilaman. Sharhlab borishga harakat qilaman. O'lchamlariga birinchi bo'lib urg'u beramiz. O'lchamlari eniga 4.5, balandligi 3.20. Bu nalishka bilan qo'shib hisoblaganda nalishka 30 cm ichki tomonidan qo'shilgan, tepasiga qo'shilgan. Asosiy o'lchamlari 3.45 ga 3.90 balandligi. Foydalangan materiali oldi 1.8 distan ishlatilgan, 2.2 profil ishlatilgan, yo'llari 10lik shiveller yondoqlari. Atrofida hammasi 10lik shivellerdan ishlatilgan. Zamok odatdagidek zamokdan high-tech uslubiga mos zamokdan qo'yganmiz. Ochilib yopilishlari yengil. Ochilib yopishda hech qanday muammo yo'q. Ko'ryapsiz. Ortiqcha detali yo'q. Ko'proq 2.2 profildan foydalanilgan. Tepadagi lazer guli ham 1.8 distan foydalanilgan. Beshumga qilingan. Ranglari mokriy asfalt, motiv qilib bo'yalgan. Hozir mana bu yerda aksanish paydo bo'lyapti. Tepada quyosh, mashinadan aksanish bo'lyapti. Shuning uchun mana bu chiziq ko'rinib turibdi. Asosiy ma'lumotlari shu. Hozir egalariga bir qator ko'rsatib oldik. Rozi-rizochilik oldik. Nasib qilsa, kimga shunday yoki shunga o'xshash qanday bo'lishidan qat'iy nazar darvoza kerak bo'lsa, bemalol olib chiqishlaring mumkin. O'zbekiston bo'yicha istagan joyga yetkazib bera olamiz. Qo'shni respublikalarga esa kelishuv asosida yetkazib beramiz. Mana navbatdagi darvozani Namangan shahriga olib kelib o'rnatdik. Bu yerda buni soqqali deyishadi. High-tech uslubi bu ham. Ikkita ena, bittasiniki 4 metr, balandligi 3.30. Kaltkasi bor. Kaltkasi esa 2.40 balandligi, eniga 1.20. Materiallar haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Atrofini katta darvozada 10 ga 10 ishlatdik. Eksternali profil, 6 ga 4 ham 1.7, 1.5 atrofida profillardan foydalanganmiz. Zubir zamok qo'yganmiz. Xo'p, endi 2.2 yana qo'shimcha bukilgan ishlar ham hammasi 1.5 dan. Yana 5 shumli qilingan. Qo'lgacha stekrodan solib, pastiga do'ppi va yarim sharlardan foydalanganmiz. Kraskasiga GK2 deydi. Banka kraska ishlatilgan, mativiy rang bo'lgan. Har ikkalasi ham xuddi shunday. Endi hozir egalari mana Faroga shu yerdalar. Faroga darvoza yoqdimi? Zo'r. Mana xudo xolasa o'ylaganimdan ham yaxshiroq, zo'r chiqdi. Sal bilasiz, Faroga bilan eskidan tanishmiz odatda. Ya'ni ko'p ishlarda hamkorlik qilib yurganmiz. Endi faqat bu tanishim bo'lganligi uchun emas, boshqalarga ham o'sha aytilgan narsani doim og'ishmasdan harakat qilganmiz. To'g'risini aytaman, Farogani yuraklari tor, o'sha asosiy bo'ladi o'tkazib olishga ikkilandim. Mencha o'tkazib oldim shekilli. Zo'r, gap yo'q. Ochilib yopilishini bir sinab ko'rasizmi? Sinab ko'ramiz. Mendirib. Mikrofon teparoq o'sha bo'ladi. Nariga qanotni ham ochib ko'ring. Qaysi qilib? Katta, senta zamok. Ochganmisiz yo tushuntirib qo'yaymi? Yo'q, ochganman. Shunday burasangiz. Ochganman. To'liq ochib, istagan yerda to'xtatishingiz mumkin. Bu yoqqa qochmayaptimi? Yo'q, zo'r, gap yo'q. Narigilarni ham ochib ko'ring, ikkala qanotini ham. Chetki. Yengil ochilishi, yopilishi. Yengil ochilishi ham zo'r. Mana tomoshabinlar hozir sinovdan o'tyapti, bemalol. Faqat bo'ladiki emas, tanish bo'lgani uchun emas. Hammaning darvozasini shunaqa sal yuragimiz so'rroq, talabchanroqmiz sifatimizga, chunki bu bizni obro'yimiz ketadi bu darvozaning ichida. Yaxshimi? Ko'ngil to'ldimi? Har holda ishonch. Men o'ylaganimdan ko'ra yaxshiroq. Men endi sifatni qadrlashingizni bilaman, doim sifatni zo'r bo'lishini bilardim. Zo'r qilsangiz haqiqatan o'ylaganimdan yaxshi. Asosiysi rozi bo'lib qo'yasiz. Yana nima kam ko'st bo'ladigan bo'lsa, bemalol chiqishlari mumkin.
avvalo qo'l mehnati, yana qandaydir muammolar bo'lsa, behijolat kelib to'g'rilab ketiladi. Ya'ni kafolati bor deyiladi ko'rsatiladi buni. Asosiysi rozi bo'lib, mana ozmi ko'pmi iloji boricha qo'ldan kelgancha mehnat qildik. Rozimiz. Nodir aka o'rnatdilar. Biz mashina olib keldik. Shunday qilib mana ketyapmiz. Manzilni aniq tushuntirib yuborasizmi? Namangan shahar Orzu MFE ijodkor ko'cha. Yotga ko'char. Adashmasam maydan bayroq ham ko'rinsa kerak. Ya'ni ko'rinadi. To'raqo'rg'on yo'ldagi yangi bog' tushgan. Orzu kottejlarining orqasidagi ko'chada. Yangi uchastkalar. Yangi uchastkalar mana hammasi. U yerda mana qurishlar bo'lyapti. Yangi o'sha O'zbekiston bog'i deydimi, o'shaning orqasidagi mahallaga kirib o'rnatdik. Yana qiziqish bildirganlar bemalol kelib, istagan vaqtda kelib ko'rib ketishlari mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlarni shu ekrandagi raqamga aloqa chiqsalaring, to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.